Әрбірілі әді болады достым. Біз мұнақына тәшіпшілерімі. Мен асасыз айттым, құл деп. Құстып, бүйінге әмбе. А, шығатына. Е? Яғығы ек мұны? Мә сәңе ашығын болу ұрады. Yapıqdan bir. Nə üçün açığı buladı? Sən açıq qızlara öyrənəmsən ki, oruz qızlarda öz gözü ilə görüb, şunaqa kiyinib, yürüşünü bilib durub, sən açıq qızlara öyrənəmsən ki. Aha, bu qızda bu kampı şokoladda bu. Ha, kampı şokolad açığını yeyiş qiyinmi? Qara, qarasam açıq şokolad hatta ki, sən olmayasan, açıq qızlar qara, sən müsəlmansan, müsəlman olub oşa qızlara öyrənəmsən ki, ha? Qaramaga da öyləsən, oşa açıq qiyinib yürgənəgə yaxşı, ha? Bironta qaramaga da öyləsənmi? Qoyunuzdakı qızlarını. Qaysi birini? Do'stim o'zimga o'xshaydi. Zarozi qilaman bunaqangi mansabparas yoki puling borida kelib, buning yo'qida kelmaydigan qizlar bunaqa qizlar menga kerak yo'q. Ertaga qanaqa kun, qanaqa nima bo'lishidan qat'iy nazar uyimning yonida qayerda hashamatli mashina yoki katta qasr bo'lmasa ham, har ishdan kelganimda ishdan charchamasdan keldingizmi begim deydigan yorim bo'lsa bo'ldi menga orzumdagi har o'tirganimda duo qilib o'shandaqa orzum bor do'stimdan unaqangi mansabparast yoki boy qizlar bilan xush ko'rmayman. Alo, ha do'stim? Vaalaykum salom. Ha, yaxshi rahmat. O'zingizda ishlar qilay, yaxshimi? Ha, men ish bilan ketayotdim, ko'chadaman, ha. Ha, nima gap? Tinchlikmi? Ha. Qaysi tarafdasiz? Bo'pti menam shu kuchi aytgan joysi. Bo'pti, ko'rishamiz bo'lmasa, yaxshi. O'sha joyga borib turamanda bo'lmasa. Aha. Yaxshi, xo'p. Salom do'stim, qaray. Xo'shmisiz? Sizga zo'rmisiz? Yaxshi. O'zing qaraysan? Yaxshimisan? Alloh kesib ko'rsin. Yaxshi bo'lsin. Tinchmi? Ha, nima gaplar? Ko'rmaysan, ishlaring yaxshimi? Bilasan, ish ko'p qo'yibmizda. Oo, vatanda ko'rishib, gaplashib, maktab davrlarida birga yurganik, lekin ko'rinmay ketsanlar Rossiyaga kelib, ha? Shu o'zgarish kattada bu yerda. Ha, nima o'zgarishlar qilib qo'yding? Ishlaring yaxshimi? Uydagilaring yaxshimi? Tinchmi? O'zingizdan yaxshi. Yaxshi bo'ladi. Biz ham yuribmiz, ishlayapmiz, nima qilib? Ko'chada edim, telefon qilib qoldim, o'shaning bir ko'rishaylik qani dedim, buni ham ko'rmaganimga bir yil oshdi dedim. Aytma, aytma, cho'qol, o'zing ham ko'rinmaysan bir. Biz ham ishlab yuribmiz, tinch, ha, yaxshi. O'zingda nima gaplar, o'zgarishlik katta deyapsan, biron o'zgarishlar qilib qo'ygan o'xshaysan, ha? Firma ochganman yaqinda. O'o, nima firma? Nima firma, biron? Joydan nima chiqaramiz, mayda-chuyda, stroyka ishlatiladigan materiallar. Kuchayib ketdik, bormading ham, telefon qildim, ishing chiqib qoldi dedik. Ha, ishlab, o'zimiz ish yaxshi, aka ishlab turibmiz, yaxshi. Bekor bolalar bor, o'zimiz bolalar o'shani ishga chaqir bo'lmasa, men yoki telefon qilib aytaman, ish joyinga chaqir, o'shalar bilan birga ishlar. Tanishlar bular? Ha, tanish o'zimizdan. Mayli, oyoqlar yaxshilik. Oyoq ishib turibdi, oladi. Dokumentlar, bilishlari, nimalari o'zimizda. Biz hali qilamiz, ishlasa bo'ldi. Shundan so'ng shunaqa gaplar o'zida. Boshqa nima gaplar o'zingda? Qani uylandingmi? Biror qiz topdingmi? Biror to'y ko'ramizmi? Endi bir uylanginglar endi. Ha, endi uylanamiz xudo xohlasa, oz qoldi. Shuni aytmoqqa keldim to'yga. He, o'zgarishni shuni aytdingmi? Ha, shu o'zgarish. Shu yerda uylandingmi? Qani tanish qizmi o'zimizdanmi? Yo'q, Rossiya. O'rus qiziga uylandim. O'rus qizga? Ha. Ha, nima o'zimizni Tojikiston, o'zimizni qizlar nima bo'lgan? Bu yerdan uylanib qo'ydingmi? Ha, bu yerdan. O'zing tanib bilgan qizmi yo qanaqa qizligini bilmaysan-ku endi bu yerda. Bir yildan buyon gaplashamiz. Uydagilarni qabul qiladimi bu yerda qizdan keyin? Qabul qiladi, boyda uning ota-onasi. Ha. Xolasa, bu yerga olib kelaman ota-onamni. Ha, men shu yerda boqamanda, ana nimalari, zavodlari, nimalarim bor-da, shu atrof. Ha. Bo'lmasa senga bir do'stim bitta gapni aytay do'stim. Rossiyaga qanaqa orzular, qanaqa bir yaxshi niyatlarda kelamiz, ota-onalarimiz bir duo qilib yaxshi niyatlarda yuboradi-da. Yaxshi niyatlarda katta qilgan oq yo'q, oq taraf. Shunday ekan ota-onangni rozi qil bu dunyoda.
sen hozir mol dunyo deyapsan, u rus qizi shuncha boy ekan, nima qilib uchyapsan? Muhimi ota-onangning maslahati bilan ish qilgin do'stim, baribir. Birinchi ota-ona. Bu ota-ona topilmaydi, bu ayol qizlar topiladi, lekin ota-onani qadriga yetib boradi deyman. Endi bu yo'l o'zing bilasan, qanaqa tushunasan, nima qilasan. Ota-onang maslahatini olib ish qilgin deyman-da. Tadbirlarga bo'ladi do'stim. Nima qilib tashvishlanma. Eng asosiysi aytdim, pul deb. Ha. Do'stim, menga ham ber. Ha, shuratma. Ye. Yopig'i yo'qmi uni? Va senga ochig'i ham bo'laveradi. Yopig'idan ber. Nima uchun ochig'i bo'ladi? Bilasanmi, sen ochiq qizlarga uylanyapsan-ku. O'rus qizlarni o'z ko'zing bilan ko'rib, shunaqa kiyinib yurishini bilib turib, sen ochiq qizlarga uylanyapsan-ku. Ha, bu qizda bu kompyuter shokoladda bu. Ha, kafe shokolad ochig'ini yeyish qiyinmi? Qara, qarasanmi, ochiq shokolad hattoki sen ham olmayapsan. Ochiq qizlar, qara, sen musulmonsan, musulmon bo'lib o'sha qizlarga uylanyapsan-ku, ha? Qaramaganda o'ylaysanmi o'sha ochiq kiyinib yurganiga yaxshi, ha? Bironta qaramaganda o'ylaysanmi? Ey do'stim, o'shansan. Boshing ishlat. Sog' bo'l. Qo'l kir qo'lim bilan ishlamaganmi? Yo'q. Maylida. Do'stim. Sen do'stim bo'lgan uchun yoningga kelaman-da, sen uchun do'stim bo'lgan. Ha, shuning uchun ham senga ochiq shokolad beryapman-da. Ey, do'stim. Şirin ha? Güzel şirin. Rus qizlar bilmadim qanaqa qiz bilan gaplashyapsan, qanaqa qiz bilan yuribsan. O'zimizning qizlar baribir boshqachada. Bu yerda qizlar misol seni ishing yaxshi, zavoding bor ekan, qo'lingda ishchilaring bor. Yaxshi. Balki seni o'sha boyliging, shu ishing yaxshi bo'lganicha u qiz senga sevilishga harakat qilayotgan. Qaydan bilasan? Ertang ishsiz pulsiz qolsang, shu qiz seni tashlab ketmasligiga kim garantiya bera oladi, ha? Tashlab ketmaydi. Qaydan bilasan u tashlab ketmasligini? Bilaman-da. Ya do'stim, qara, lekin o'zimizni Tojikiston qizlari baribir o'zimiz qizlar boshqacha, bu yerdikidan ko'ra. U yerdikini bilasan qanaqa kelgan bolalar yurishini, kiyinishini bilasan endi qanaqaligini. Aytib yaxshiyapti. Bilaman, bilaman do'stim, bilaman. Bu yerdagi qizlari zo'r. Qizlar ko'ning topadi-da, bu yerning qizlari ko'ning topadi. Yaxshi. Bu tarafda nima bor? Bu tarafda bo'lmaydi u qizlar. Na husn bor, na chiroy bor-da ularda. Tushunyapsanmi do'stim? Do'stim, bu yerda qizlar qanaqa qilib seni ko'ngliga o'tirgan bilmayman, lekin o'zimiz qizlardan ham chalik pastga bo'lmagan do'stim. Baribir o'zimiz qiz. Qasiyonman, prosta aytyapman-da uni. Sen ancha o'zgaribsan do'stim, Rossiyaga kelib, ha? Ha, shuda, qaytdim. Uzoqlashmagin, lekin baribir ertaga do'stlar baribir kerak bo'ladi. Ha, do'sting bo'lsa, shu puling bo'lsa keladi-da do'stim. Tanish kishilarda, ular shularda do'sting puling bo'lsa, mana do'sting shu yerda, tanish kishilaring shu yerda. Ertaga 1 so'm puling bo'lmasin, birsi ham kelmaydi-da. Xabaringni olmay ketdi. Do'stim, shuning uchun hamma narsani pul hal qiladi. Bu yerda nima bo'lmaydi. Tanish kishilik, nima degan, mehroqibi. Aynan shu narsalar ro'yini namay davrda. Tushunasan? Bilmadim do'stim, lekin ja otkrivenni ja buncha gapiryapsan-ki, nima kimdan kimdir xafa qildimi, qaysidir do'stimizdan ko'ngli qoldimi, do'st deyapsan, puling bo'lsa do'stlik qiladi deyapsan, kim kimdan? Shu do'stlarim bor edi, men o'zim qo'limdan kelgancha yordam berdim-da ularga, qo'limdan kelgancha. Kasal bo'lsa doktorxonaga olib bordim, bir so'm puli qolmadi, buni ham berdim, shuncha yordam berdim. Bugun ana masalan bugun kerak payti yo'q-da ular, biri ham topilmayapti, birini ham asablanib o'ynayapti, birini ham. Telefon qilsam telefonni olmaydi. Nega? Pulga kerak payt ishlatiladimi meni? Nima bo'lib ketdim-da o'zi? Nadayib. Kerak bo'lsam topishadi meni. Kerak bo'lmasa qidirib topishmaydi. Puling bo'lsa seni so'rashib keladi. Mana shunga keldi. Shuning uchun do'stim, ertaga to'y. Gapni qo'yganda to'yga bor. Agar boraman desang. Serozno ju to'ying bo'layapti. Ha, ertaga to'y. Kim botdi? Do'stlar xabari bormi? Boshqa do'stlarda ham? Do'stlarim, urus do'stlarim bor bu yerda, zadnoylarim. U do'stlarim ish ko'p. Aytibman, ish ko'p, kelmaydi ular. Kerakli paytda topilmagandan keyin to'yda qanaqa qilib topiladi ular? Ha, to'g'ri. Shulardan biri nima qilish kerak?
مثلاً کوینیز دای کسان خیس برنه. دوستم ازم گفتم آدی خدا رازو خلافم برنگ من سفر است یا کی پلینگ بارو دکله پلینگ یا بوده کی میگم خدا بنا که خدا میگی که رگو. وقتی که کنک کن کنک نمابورستن کاتی نظر یم دیگه آن دکت دم خشمات ماشینه یا کی کت خاصت این بوم سیم کار اشتن کی کنده اشتن چه ماستن که لزمه بیگم دیریان یارم بوسه بودم میگه آرزویم دگه هر o'tirganimda duo qilib o'shandaqa orzuim bor do'stim man unaqangi mansabpara yoki boy qizlarni man xush ko'rmayman san o'zing bilmayman senga maslahat berardim o'shanaqa qizlar misol ertan puling tugab yoki ishsiz qolganingda o'sha qizlar sen bilan qolishiga man ko'zim yetmaydi o'shaning uchun hozirdan ko'zingni ochib ol bu yerda kelib har xil qanaqangi yo'llarga kirib ketding bilmadimu shu maslahatim senga do'stim maslahatim yig'ishtirish maslahat maslahat kerak manga men shu qizga uylanaman dedim uylanaman boshqa hech nima kerak emas aytdim meni ko'nglimga yoqsa bo'ldi eng menga qisqasi gapni qisqasi qizda emas pulda pul rol o'ynayapti tushunyapsizmi pul ishlab ishlasang topiladiku pul ishlasang topiladi qayerda ishlaysan sovuqda tashqarida ishlaysanmi Dugun yıkılasamı, burunu kutunu tazalaysam, iş mi olur? Bunda iş olmadı. Masafir etken ben işleyemedim ki gelmem ama akayım. Boy kızlar toplamadık yemek ama dostum şu an için o zinge karayken. Bu masa boptu ben vaktim yok. Barıp işlerim var dostum. Bu masa sen ama boptu. Sağ ol. Sağ ol. Aman boptu.